Ana bir uçluyor ya bunu etle. Ben o işi az maz minemem bazar ya op çıkıştı maş. Kızıktırgen avtomobille bazardan buluyor. Dostlar esasen böyle avtosalonlardan çıkarardı biz. Dehkondan Malibu bir olamayan digerler. Bu ise ben esle. Yipte tanlı ol. Assalamu aleyküm. Barakat Uz YouTube kanalı kadarlı abunatçıları. İki hafta Farg'ona avtomobil bazarına çıkım yaptı. Narxlar anchamcha o'zgarishlar bo'lgan. Undan tashqari o'sha avtosalonlardan ko'rsatadigan yangi avtomobillarimiz sizlar bozordan ko'rsatib o'tganmi? 7000 yurgan 1.3 turbinali Monza bor. Orqamda ko'rib turibsiz sizlar. Chryderni chiqarganman. Buni ham narxi yaxshi. Yangi avtomobil bu. Undan tashqari Gentra, Cobalt'lar, narxlarida ham anchamcha o'zgarishlar bo'lgan ekan. Ularni ham video rolik davomida batafsil ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bozorda videolar davom etishligini so'raganlar bo'lsa, pastda kommentariyada yozib qoldiringlar. Bozorda ham davom ettiramiz yoki avtosalonlar sizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsa, avtosalondan davom etamiz. Hammalarga rahmat. Yaxshi kayfiyat tilab qolaman do'stlar, video rolikni. Monzani 1.3lik obunachilar, mana o'sha oz-moz minivan bozorga olib chiqishdi mashinani. 7000 yurib, lekin ideal holatda. 1.3 optimal variant bo'lyapti. Hozir nariga 1.5 ni korobkasi ozroq bizning shtob bolalarimizga tushmayapti. Bu tushadigani mana. Hop, salonda deyarli bir xil 1.5 bilan uni katta o'zgarish yo'q, lekin asosiy o'zgarish motorda. 1.3 turbina. Aka, o'zingiz mindingizmi buni? Ha, o'zimizniki. Qanchara sot qilyapti o'rtacha, aka? 7 ta. 7 ta atrofida. O'rtasi 7 ta rasxod qilyapti. Mashina shumka-pumka qilinmadi, akalarimiz. 7000 km. Şunu minib bozor yo'q chiqishibdi mana. 1.3 kichkina motor turbinasi bor edi. Ot kuchi 1.5 likdan ko'p bo'ladi buni. Lekin oqi ham boshqacha turar ekan. O'rtada anaqalari, qoshlari ya'ni Black Edition. Buni yana ishlov bersa juda go'zal chiqadi mashina. Endi akam pulini 19 ming deyaptilar. Hozirroq o'tib beradigan joyi bor ekan. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Kelishtirilinadi. Aka, telefon nomerini qo'yib beramiz. 99'li 912 41 41. Bermaganingiz ham bo'ldim, savdo ko'rdim aka. 18 4 bermayaptilar, ustiga qo'shib olaman deyapsiz, telefon qilaveradi aka. Mashina qayerdiki aka? Qo'qonni mashinasi. Do'stlar, albatta qiziqib ko'rishlarini tavsiya qilgan bo'laman. Endi misol biz chiqaradigan avtosalonlarda kafolat bordir, boshqa bordir, lekin buni bir qiziqib ko'ringlar. 18400 ga 1.3 turbina berilmagan, qo'shsanglar olasizlar. Bugun sizlar qiziqtirgan avtomobillar bozordan bo'lyapti. Do'stlar, asosan bular avtosalonlardan chiqarardik biz. Mana sizlarga Hyundai Creider. 1 litr turbina, o'zgarish qilinmadi bilishimcha. Yangi narsa, 23-yil birkada. Endi 24-ga o'tayotganimiz uchun birkasini aytib qo'yibman. Eskilchoy do'st, bu mashina ochig'ini aytaman, katta sedan. Sedanni kattasiga qiziqqanlarga yaxshi narsa, mana o'rindiqlar kojinli holatda, eko rejim bor, ko'rib turasizlar. Avto hold bor ekan, undan tashqari yordam funksiyalari ham bor, klimat kontroli yo'q ekan. Ruldan chamcha knopkalari bor. Xo'p, mashinani umumiy katta ustunligi 1 litrga turbina qo'yilgan va bahaybat ko'rinish. Buni aka, pulini qancha aytyapmiz? 19.5 ming kami bor. Endi misol uchun kimdir falon so'mga 17.5 ming deyishi mumkin, 18 ming deyishi mumkin. Ochig'ini aytaman, ko'p tekshirilganda bu yo'q narsalar bo'lib chiqyapti. Ya'ni 17.5 ming deyishyapti, sizlar telefon qilganinglarda 20 kunda keladi, boshqa bo'lyapti degan gaplar bo'lyapti. Shuning uchun aldanib bo'lmanglar, ochig'i. Bu yerda bozorda naqta bor ekan. Bu aka menga tanish emas, boshqa emas. Men xolisona sizlarga aytayapman. Pulni sana minadigan narsa. Aka, telefon nomerini qo'yib beramiz. 560 35 68 raqamlariga telefon qilishinglar mumkin bo'ladi. Aka, bermagansiz bo'lsa, bir eshitib beringlar aka. Qilishyapti, bilmayman men. Hali bir yopishib olaman. Telefon qilaverasizlar do'stlar. 10 tadan bitta qoldi. 10 ta olib keldim. Qorasiga ham aloqaga chiqsa qilib beraman. Yo'q, qorasi yo'q. Qorasi yo'q. Qorasi tugadi. Bu narsalar oqa faqat. Qiziqib ko'ringlar. 19-yil, 74 ming yurgan mashina. 6200 naqd berar ekansizlar, qolganini uzishga, ya'ni akani o'zlari bilan pastda telefon raqamlarini qoldiraman. Ko'rib o'tasizlar, avtomobilda bitta pitnosi bor ekan, shu joyida tirnalgan ekan, ya'ni shilinganga qilingan. Uni bir qator ko'rsatib ko'rib olasizlar. Hozirgi avtomobilni holatini aytadigan bo'lsak, propanda mashina. Salonlarni bir qator ko'ramiz. Chexollar qilingan, yoqtayda ko'vrigi bor.
Hop, test monitor qo'yilgan ekan, undan tashqari. Afishka tarpet etganlar, xudo xolisi chiroyli, mejigar pulti bu. Akam 4-chi paketini propana bo'ldilar, ana sizlarga emulyatorchasini ham ko'rsatib berdim. Oldini bir ochib ko'rsatamiz. Mashina vayenni insondiki, ya'ni vayenni ishlaydigan akamizniki. Demoqchi bo'lganim, kali tirichilikda inson biz. Motor ishlab turibdi, xudo xolisi endi motor holatlari yaxshidir. 2022 yil de oxirida 1 yil bo'ldi, delkor. Akkumulyator qo'yilgan. Mashina holati soz holatda, yumshoq balonli, yangi. 6200 bo'ladigan deyaptilar, endi qolganini bir kelishasizlar akam o'zlar bilan. Telefon qilsang, barakot o'zidan olganingizlar, albatta aytish yodingizdan ko'tarilmasin. Hammaga rahmat. Keyingi videoda kim qanday avtomobil kutayotgan bo'lsa, pastda yozib qoldirasizlar. Ko'plab do'stlarimiz bizdan mali bu bir so'rashadi, mana sizlar 2012 yil lyukligi avtomatmaki bu? 3-chi pozitsiya fulli. Ko'ringlar, yumshoq balonlari holati yaxshi, qorasidan bo'lib ham. Endi o'zi ko'p aytaman, mali bu birda xunuk rang chiqmagan, hamma rang o'ziga yarasha. Qora ham shuni birdek. Bitta lekin polirovka so'rab turibdi bu. Akamdan amaliyotlar, endi ko'rsatib o'tamiz endi aka. Xo'p, salon holati multi rul bo'ladi, 90 lik kontrol bo'ladi, bosib o'tgan masofasini o'zingizlar ko'rdingizmi? 181 000 oldini ochamiz, oyoqdagi ko'rik-ko'riklari bor. Yaxshi, aka buni trisilikdami o'zlaring mindilaymi? Dehqonchilik mashina, akalarimiz o'zlari minishgan mashina ekan mana. Kitor motor, motorda yorasi o'ta chiqimlari yo'qmi? Behijolat aka, 4-chi paketini injektor metallari bor mashinani. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, shu kosmetikasiga ozroq mehr so'rayapti xolos mashina. Men borini aytadigan bo'lsam, Toshkent nomeri ekan. Inshaalloh hozir hujjatlarni so'raymiz, muammo qilishmasa kerak, pul sanagan chiqqan odamlar bo'lsa. Aka, kraskasi qanaqa buni? Aka, kraskasi qanaqa? Kraska kirillikda ozgina. Qaysi mana kirillikdan? Aniq qayerdaligini bilmayman. Doğru. Yani akam aytib sotishgan ekan. Hujjatlardan muammo bo'lmaydi. Oldi sotdi qilib berilanadi. Puli qancha aytyapsiz? Yopishtiribroq faqat. Nimaga so'raganlar bor? Yaqin aytsangiz sotamiz. 14500 dan kammi? 14.5 dan shu. 14500 kam bo'l, kelishtirib yo'lida qilib berilar. Bozorda ko'rgan narxi bo'ldimi aka buni? 14.5 aytyapti. Yo, hali bir qo'li siltagan bo'ldimi aka? Hali hech kim qo'lini siltib akamiz ushlab mahkam nima qilmadi. Dehqonni mashinasi qiziq ko'raverasizlar. Telefon nomer? 93 lik. 93 lik 480 89 36 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. To'g'risi, bozorda xaridori yaxshi shu avtomobilni. Dehqondan mali bu bir olaman deganlar bo'lsa, mana sizlarga bitta tanlov, tayyor avtomobil. Gentrachilar, mana sizlarga bitta Gentra 18-yil 101 ming yurgan ekan, o'chiroqlari sheplaridan qo'yib berilgan. 4 to'r nomerlari bilan davernis bo'ladimi yo'qmi so'raymiz hozir. Salonni bir ko'r. Davernis qilib beramiz, bir qiziqqanlar bo'lsa. Xo'p, saloniga keladigan bo'lsa, avtomobilimiz 1-chi pozitsiya, rul qo'yilibdi, multi rul. Oldini bir ochamiz. Oyoqdagi ko'riklari bor, kraskalari qanaqa buni? Kraskasi toza, behijolat. Oldini bir ko'raylikchi, 1.5 motori, ABS bor. Gaz 3-chi paketini. Kraskasi toza, puli qancha buni bir? Bo'laydiganroq. 11600 dan o'tib beramiz, aka. Xudo xolisa qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Yumshoq balonlari bor. Bartir martirlar ham kelishsa bo'ladi. Do'stlar, telefon qilasizlar. Nomerni aytib beramiz. 94 133 00 06 telefon qilasizlar. Bermaganlar ham bo'lmasa bir eshittirib beraylik. Hali narx ko'rmadi. Birinchi bozori hali narx ko'rmadi. Obunasizlar telefon qilaverasizlar. Xudo xolisa nomer bilan davranish qilib beriladi. 95 ming yurgan 18 ga 19 birinchi paytsa bu. Ya, ikkinchi paytsa degani mexanika. Injektor propan yangi qo'yildi mashinaga. Ko'ringlar, yumshoq balonlar, lekin mashina pulini yaxshi aytdilar ochig'ini aytsam, osilar oxirida eshitasizlar 95 mingdan oshiqroq yurgan mashina istarali. Chiroyli holatda. Mana. Oldini ochamiz, bir qator sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Yaxshi, bozordan ochiq anchamincha tashlagan. Shu salomlashuvda aytib o'tganimda, bu shot beradi degani, hamma pottirlab sotmoqchi bo'lyapti. Misol uchun ikki bozor oldin mashinani anaqalarini
15-16'larını şimdi hafta etişiyordu. O 18-19. Yani çıralım hoş neyken. Şu balonuna koyulurdu. Kiraskaları kanak ayı ki? Bu koyan cahaya tozdu ha ki? Koyan cahaya tozdu. Pülünü kançayet biz buraya yapıştırır ha ki? 10.800'den çıkıyor. Keleştiriveremiz ha? 10.800 kem bu. Dostlar bugün gibi bozor oluyor. Daha olası yakşınlar. Ayta otken diye bir iki bozor oldum. Bundan anca kımmet ayetliyordu o da. Şutursun taşap aldım hani şot bir adını nümesi ki galak olur ki. Akı telefon numarı kopya mız bingi? 99. 99. 769. 90 40. Narxi yaqinlashtirayapsizmi? Undan pastga kelish bo'lamiz mi? Yaqinlashtirayapti. Bo'ladi yorroq qilib. Maqsad sotish. Olim meni ko'rsa cho'ntakka solib berish va qiziq ko'raverasizlar. 21 yilgi jentri 60.000 probegda, 3 pozitsiya avtomat, amerikanki bu narsalar qilingan ekan, mashina chiroyli holatda. Xo'p, yumshoq balonlar qo'yilgan. Oldi labovimiz qizitadi, o'rindiqlarimiz isiydi, unga chiroyli chexol taqilgan ekan. Kiyoni ko'rsa o'rtasi matodan bu bizni qilim uchun men o'zim doim aytaman, juda chiroyli holatda. Shumkalar ham qilingan ekan avtomobillar barlari salonda. Ko'p ish qilinmagan, lekin kerakli ishlar qilingan. Yo'q, otaga ko'ring, boshqa bo'lmagan. Shunchalar bo'lgan aytayotganimizdek, avtomobilimiz benzinda. Yaxshi, kraska bitnolari qanaqa? Toza. Kraska toza, puluchi. 14800 dan ozroq kamini qilib berilinadi. Xudo xolasa qiziqqanlar bo'lsa, hujjatlardan muammo bo'lmaydi. Notarisda pul sanaverasizlar. Agar Spark, boshqa mashinalar bo'lsa ham, barterga kelishib olish imkoniyati yo'q biz. Telefon qilasizlar, nomerda aytib qo'ying. 94-133-0006 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Mashina lekin ochig'ini aytaman, tayyor holatda. Amerikan ko'ptiralari bor, shunchalari juda chiroyli holatda. 58 ming yurgan 22 yil Cobalt. Do'stlar, ochig'i narxlar tashadi deganiga men sizlarga yangilardan ham ko'rsatishga harakat qilyapman. Endi video rolik davomida nol o'pkasi ham bo'ladi. Endi bunda ancha-muncha ishlar qilingan ekan. 58 ming probega. Probegda propan qo'yilgan, ko'rib turibsizlar, yumshoq balonlar qo'yilgan. Avtomobilda akam aytishlari bo'yicha kruiz kontrollari ham ustanovka qilingan. 4-chi pozitsiya avtomat, chexol oyoqdagidek ko'ring. Test monitor qo'yilgan. Mana sizlarga tayyor holatdagi avtomobil. Kimdir buni xush ko'radi, kim esa yo'q. Yaxshi, kraskalari qanaqa edi? Kraskasi betnosi bor. Qatta. Stepdan rektorkalari bor. Oldi kabutda 5 cm sazoda betnosi. Betnochasi bor. Pulini qancha aytyapsiz bo'ladi yorroq qilib? 13200 kam bor. 13200 kam bor kelishtirilinadi avtomobilni. Metani bo'lmagan. Propan bo'lgan xolos. Bu albatta sizlar uchun plus. Hujjatdan muammo bo'lmaydi. Necha pulga kirdi bermaganlar xilar ham bo'ldimi? 12800 qilishdi. 12800 ga berilmadi. Qo'shilsa yuradi. Obunachilar telefon qilaverasizlar. Nomerda aytib beramiz. 90777-7500. 90777-7500 telefon qilasizlar. Mashina qattiki do'stim. Marg'ilondagi. Marg'ilonni mashinasi ko'rib olmoqchi bo'lganlar. Marg'ilonda ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat. Davom etamiz. Captiva'nın 2011'i dostlar, hoşçakalın, katta motorligi, polni privatligi, tur diske koyup, tur orka fara koyulgan ekan avtomobilga. Gaz bazı var mı bunu? Üçlü motor. Ha, üçlü motor. Bundan kattası hem böyledi, ikisi böyledi bu. Üçlü motor. Gaz koyulmadı, benzinde ama şimdi. Avtomobilimiz benzinde. Lekin oldu körünüşü, karan minelgen avtomobilini beri yaptı. Parogla. Endi o'sha o'zini davrini katta mashinasi do'stlar bu bor. Hozir ham kerak bo'lsa men o'zim mazza qilaman bu mashinaga. Yumshoq avtomobil, polni privatli odamga boshqacha kayf beradi. Kojinli salon. Mashina chiroyli. Aka, yurgani qanaqa edi buni? 97.000 probegdi. Qiziq ko'rsa bo'ladigan holat do'stlar bu. Pulini aka pulu qancha buni? 13000 dan kam bo. Kelishtirib beriladi. Hozirgi misol yangi Cobalt pulu deb olsam ham menimcha to'g'ri kelsa kerak. Endi Captiva minmoqchi bo'lganlaringiz, u boshqa tanlov bo'ladi. Telefon nomer? 91-li 679-3600 raqamlariga aloqaga chiqasizlar do'stlar. Do'stlarimiz mana sizlarga yangi Jentra 1-chi pozitsiya lüks. Ha, lüks avtomat. Birinchi pozitsiyada boribmi?
Mana mana 167 millionligida mana sizlarga magnitofoni bor, o'rindiqlar isiydi. Bu o'zini holatida hech qanday o'zgarish qilinmadi. Zavodchi holatda qora, ochig'ini aytsam, bu ham bitta variant. Masalan, hozir Luki bo'lib turib, sizlarga kimgadir endi aytib 800 dollar o'ynab olayotgan bo'lsa, undan sal yengilroq variantda Luxus minmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bo'ladi. Ha, to'tti yumshoq yangi balon qo'yildi. Yaxshi. Puli qancha aka buni? 15 ming shu yerda. 15 mingdan kami bor. Lukli bo'lgandan keyin xolisona nechta pul bo'lardi mana shu? 16,5 ming, eng arzon. Ko'ryapsizlar, do'stlar, 1,5 ming dollar Lukka o'ynayapti. 1,5 ming dollar u so'mga hisoblasa ham bir muncha pul olib ketadi. Luksus minib beshdi, men tavsiya qilgan bo'laman. Telefon nomer qo'yib beramiz aka. 91 679 3600 raqamlariga aloqaga chiqasizlar, yana ham kelishtirib yo'li bilan qilib beriladi. 25 ming yurgan 19 ochig'ini aytsam bugun Nexia chomodim. Mana sizlarga Nexia 3 25 ming yurgan tiniq ekan. Avtomobilimiz mexanika. Ko'ringlar, Luxus saloni bor, o'rindiqqa chexollar, ho, servisdan taqishibdi, oyoq tayri ko'rigi bor. Avtomobilga pul ustanovka qilingan. Mana shu antrenador haqida bilganlar bo'lsa yozib yuboringlar. Nima ekan buni? Subini ekan. Barlari bor, mashinaning holati yaxshi, chiroyli holat. Bo'ldi mana, mejigar 906 pulti bor. Mana akam ta'kidlab ko'rsatdilar, kraskalari toza, aka. 19 ga 19 avtomobil. Yaxshi, gaspas qo'yildim bunga. Bismillah. Mashinamiz benzinda, shuning uchun ham mana 4 yilda 25 ming kilometr probeg bosgan. Xo'p, puli qancha aka buni? Kamati. Kelishilinadi. 10,5 mingdan ozroq kami bor deyilyapti. Kelishtirib yo'lida qilib berilinadi. Mana zapaski holatlari, ideal chiroyli holatda. Obunachilar telefon qilasizlar. Bartir-martirga o'ynaveramiz aka. Silichayni bartir-martir qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa ham aloqaga chiqib olasizlar. Telefon nomer? Aha. 634 6050. 90li 634 6050 raqamlariga telefon qilasizlar do'stlar. Bermangiz bo'lgan bo'lsa, bir eshitirib beraylik aka. 1200 qilishdi. Narx bo'ladigan aytilyapti ekanda. Chicha, ular joy ko'p emas. Katta zazordan aytilmayapti. Ozroq kelishtiradigan joyi bor do'stlar. Telefon qilasizlar, kelishib olsangiz xursand bo'lamiz.